Assalomu alaykum, Sardor Uz kanali hurmatli tomoshabinlari, sizlar bilan men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar, hozir sizlarga Qo'chqorlardan yangi partiyasidan ko'rsatamiz. Soni 31 ta. Soni 31 ta. Qo'ylarning holati zo'r, dumbali, yaxshigina, o'sha har doimgidek shovon qabristonini yonida joylashgan. Mana shu yerga keldi Sherz akamizni joylariga. Xo'p, bu yerda hozir qo'zi qo'chqorlar Qirg'iziston-a bular ama? Qirg'izistonda. Qirg'izistonda Bishkekdan keltirilgan qo'zi qo'chqorlar holatiga zo'r. Bemalol mana ko'rsangiz bo'ladi. Demak, qo'zi qo'chqor olmoqchi bo'lganlarga bu bitta paket mana 31 dona. 8 oylik. 8 oylik qo'zi qo'chqorlar. Dumbali eti nech kilo to'g'ri keladi o'rtacha aka bular? 45 kilo. 45 kiloga? 40-45 kilo o'rtasida o'rni o'radi. Uni haliga 50 kilogacha deb o'rganimiz yo'q. Bo'ladigan qilib 40-45 o'rtasida o'rni o'radi srednyi vesiga. Qo'ylarning dumbasi yaxshi, bo'ylari yaxshi. O, mana ularni anchagina novchada bunday qaraydigan bo'lsangiz 75, 76, 77 ancha o'rtasidan bemalol chiqaveradi. 70 dan baland bo'ylari. 70 dan baland. Ortiqcha maqtovda keragi yo'q. Aka mana shu bitta optimga nechi pul aytamiz? Bo'ladiganroq qilib aytaring. Aka 22 dan bir joyga olishadigan bo'lsa o'tib beramiz aka. Dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Oddiy bo'ylab dastavka 5 platni. 22 dan o'tib beramiz. 22 dan o'tib berasiz. A, terib olishga bo'lsa-chi aka, men 4 ta olaman, 10 ta olaman deb. Bo'ladigan 23 dan qilib beramiz. 23 dan kelib tanlab olish kerak. Shunaqami? Shunaqa. Mana narxini o'zlari aytib o'tyaptilar. Xudo xolasa kelasizlar, qo'ylarning holatini ko'rasizlar. Ko'rib tanlab bemalol osalang bo'laveradi. Qo'ylar yaxshi holati mana. Jonivorlar sog'lomligi, o'zlarini holati, mana turishlari. Endi issiqda olyapmiz, icha quyoshliroq, shuni hisobga olasizlar. Demak, qo'zi qo'chqorlardan olmoqchi bo'lganlarga, mana masalan kuchli qo'y ekan bor. Suyaklari ham o'zi ham uzungina ekan. Ha, qora, uni jigarrang, u yoqda yurgan rosa pitir-pitir qilib. Pashta hammasi bir xil ekan, birday ekan, lekin baribir ichida saralanib qoladi kuchlilari. Ana shularni mabodo tanlab olaman deydigan bo'lsangiz 23 dan ekan. Endi bu yog'iga optimiga bo'ladigan bo'lsa 22 dan o'tib beraman deyaptilar. Xudo xolasa kelishtirib chiroyli qilib beradilar. Har safar qo'ylarda shu danaklarini terib-terib kelyaptilar. Bu safar unchalik ko'p emas, lekin o'tgan safarga qo'ylar ham anchagina zo'r edi. Ular o'zi sotilib tugab, undan keyingi partiyalar mana shular mana endi xudo xolasa qo'ldan kelgancha harakat qilib sizlarga ko'rsatib beryapmiz. Albatta like tayamaysizlar. Ushbu videoni ko'ray turganda qo'zi qo'chqorlarga qiziqadigan akalarimiz qo'zi qo'chqorni kelaverasizlar, xudo xolasa ko'rib bemalol mana olishlaring mumkin. Mana shu o'ti ko'r. O'ti zo'r qo'chqor bo'ladi mana shu. Vabshe, siz ko'rganda bittada jiz deyapsiz-da hali. Mana uni ham. Mana shu ham qaranglar. O'zi qo'y boqadigan akalarimiz bir ko'rganda voh deyishadi-ku. Bilishadi, anchadan bir boqib yurganlar. Endi yangi tanlay turganlar akalarimizlar. Mana o'zimizni ko'zimiz bilan ko'rib, shunchadan bir ko'rib yuribmiz. Biz ham doktor, ham qo'y sotuvchi, ham mol sotuvchi har sohadan bizniki bo'lib ketdi. Xudo xolasa imkon qadar sizlarga mana shu bo'ladigan chiroyli qo'ylarni va narxlari bilan yo'lida qilib aytib chiqarishga harakat qilyapmiz. Bizdan uzoqlashmanglar, xudo xolasa bundan keyingi partiyalarda bundan ham a'lolarni, bundan ham zo'rlarni kutib qolinglar. Like'ni gumbullatib qo'yinglar.